Hozir ko'pchilik nonni elektr pechlarida pishirishga o'tib ketdi. Lekin qadimiy an'analarimiz asosida tandirda pishirilgan nonning mazasi tamomila o'zgacha. Farg'ona viloyati, Rishton tumani, Oqyer qishlog'ida mashhur tandirchilar istiqomat qiladi. Jo'rayevlar oilasi yasagan tandirlar viloyatning aksariyat xonadonlariga kirib borgan. Tandirchi hunarmand Salohiddin Jo'rayev 30 yildan buyon qishin yozin o'z xonadonida tandir yasash bilan mashg'ul. O'g'illari Husniddin Hakimov va Asliddin Hakimovlar bilan birgalikda ota meros bu kasbni san'at darajasiga olib chiqishgan. Otamız başlayan bu hünerdi. Otamız başlayıp şu 50 yıl otam şu hüner bilen işleyen. Yani otamızdan ki bizim 5 de ferzanda, akı ülkelerimiz 5 de ailede 5 de oğlumuz hazır hemen tanıdıklardı. Otamızdan miras bu koyan hüner bana Kudaya şükür bana tırıçılıklarımız şundan bulu yaptı bana. Hoş. Daramatımız yaxşı Kudaya şükür. 3 de ferzandımız var. İkide oğlumuz, bana bu şarkıda oylavi bir gelikte. Ben şu hüner dürgüzü yapıyoruz. 50 yaşka bu arpalı yapıyoruz. Ben şu 30 yıldan beri ben şu hünerle işle yapıyoruz. Salohiddin aka, tandır aynen qanday tuproqdan tayyorlanishi sırlarını açtı. Rishton rayonida chiqadi mana shu kulolni turpog'i mana shu. Mana shundan tandir qilinsa ham bo'laveradi, kulolchilik qilinsa ham bo'laveradi. Mana shu biz hozir tandirga ishlatyapmiz mana shularni. Xo'sh, mana shu somsa tandir, novoy tandir qilinadi asosan. Asosan novoylarga tandir, mana shu xonadonlarga kichkina tandirlar, uy tandirlari. Bir kamazini olib kelamiz, 500 ming bo'lyapti hozircha. Mana shu yil 500 mingdan oldik. Yaxshi ularga shukr. Tahminen nechta chiqadi shunda? Xo'sh, tahminan 100 ta 150 ta chiqadi. 150 ta tandir chiqadi. Albatta, tandir yasash an'analari avlodlarga ham meros qilib qoldirilmoqda. Salohiddin aka kamida 10 ta shogird yetishtirgan. Shogirdlarimiz mana shu hozir bir 10 taga bordida shogirdlarimiz, jiyanlar o'rganishdi, mana qo'ni qo'shnilar, mana. Ustaning aytishicha, kunlar sovuq bo'lgani uchun bitta tandir 3 kunlarda bitiyapti. Bitta tandir şu 3 günde bitiyapti hozircha. Havolar salqinligi uchun yoz kunlarida 2 günde bitaveradi. Novoy tandirlarimiz hozircha 4 günde bitadi ular. Kattaligi uchun sekin-sekin ular. Somsa tandirlar mana ular 2 günde bitadi. 2 günde quritsak şu 3 gün vaqt ketaveradi bemalol. Usta tandir yasalish jarayoni haqida ham batafsil hikoya qilib berdi. Birinchi o'rinda shu turpoqni tog'oraga solinib, suv quyilgandan keyin bir kun damiydida ertasiga loyni somon qo'shilib, jun qo'shilib, mana shunday qilib bosib qo'yiladi. Bir kun, 2 kun dam olgandan keyin uni yana jun qo'shib, bu tomonga olib, zagotovka qilib, mana shu pech ochiladi-da, pech deyiladi bizda. Pech ochilgandan keyin bir kundan keyin yetiladi. Uni ko'tarib, shu
ikkita asbobi bor, asboblar bilan urib, mana shu press qilinadida. Ikkinchi qavatda ko'tariladi. Ikkinchi qavatni ham ko'tarib urilgandan keyin bitgan holatda keyin labini qilinadi uni. Labini tayyorlab, keyin quritiladi uni. Aptobga chiqarib, aptoda yaxshilab qurilgandan keyin uni keyin xalqimizga sotishga olib chiqamiz. O'zimiz tayyorlaymiz, o'zimiz olib borib beramiz. Mayli desa, qurib ham o'rnatib, qurib ham o't yaqib pishirib beramiz. Hammasini tayyorlab beramiz. Iloji boricha xalqimizning xizmatidamizda. Tandirlar buyurtmaga qarab, xonadonlarga olib borib, qurib ham berilar ekan. Ustadan sekin tandir narxini so'radik. Narxlarimizga kelsak, mana shu xonadon tandirlari 80 mingdan 100 minggacha. Bu katta novoy tandirlar 500 ming, 600 minggacha. Somsa tandirlari 300 mingdan. Somsa yopilishiga mo'ljallangan tandirlar asosan Oltiariq tumaniga olib borib sotilar ekan. Somsa tandirlari Oltiariqqa boriladi. Oltiariq asosan o'shalar totadida. Farg'onaga boramiz, Farg'onalar. Farg'ona shahriga novoy tandirlarni boramiz. Har ishda bo'lgani kabi, tandirsozlik ham mavsumiy ahamiyatga ega ekan. Qishda dam olamiz. Asosan yozda, kuzda, bahorda mana hozir bahor boshlandi, sezon boshlandi. To'g'ri shu bilan oktyabr, noyabrgacha sezon bo'ladi. Bu qishloqdagi halol rizq ortidan ro'zg'or tebratayotgan oddiy bir hunarmand oilasi. Ular hunar ortidan kam bo'lgani yo'q. Halol mehnat tufayli oilani ham qishloqlari juda hurmat qiladi.